Abu Talha Ansori, Zayd ibn Sahl Ansori Hazraji roziyallohu anhu. Kunyasi Abu Talha. U kishi Madina shahrida tavallud topgan bo'lib, manbalarda tug'ilgan sanasi ko'rsatilmagan. Otasi Sahl ibn Aswad, ibn Harom, ibn Amr, ibn Zayd, Manot, ibn Adi, ibn Amr, ibn Malik, ibn Najjor Ansori Hazraji. Onasi Ubayda bint Malik ibn Najjor. Abu Talha roziyallohu anhu kelishgan, salobatli, mohir chavandoz, mergan kamonchi va o'ta saxovatli inson bo'lgan. U kishining Rumayso bint Milhon, Ummu Sulaym ismli ayoli bo'lib, u ham Banu Najjor qabilasiga mansub edi. Farzandlaridan Abu Umayr ibn Abu Talha, Abdulloh ibn Abu Talhalar ma'lum. Abu Talha roziyallohu anhu o'z qavmining yirik mulkdor kishisi edi. Musulmon bo'lishidan avval u o'z qavmi zodagonlari kabi yog'ochdan yasalgan sanamga sig'inib yurar edi. Rumayso bint Milhon Najoriya Ummu Sulaym ismli ayolning birinchi turmush o'rtog'i vafot etgach, Abu Talha unga uylanishga ahd qildi. Ayolning oldiga kelib, uylanmoqchiligini aytganida Ummu Sulaym: "Sen kofir kishi, men esa musulmon ayol bo'lsam. Shunday ekan, senga turmushga chiqishim halol bo'lmaydi. Agar islomni qabul qilsang, o'sha mening mahrim va sendan boshqa narsa so'ramayman", dedi. Abu Talha: "Buning uchun menga kim kerak bo'ladi?" dedi. U: "Payg'ambar", dedi. Shunda Abu Talha payg'ambarni izlab ketdi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam ikki ko'zi orasida islom ziyosi balqigan holatda "Sizlarga Abu Talha kelyapti", deb bashorat qildilar sahobiylarga qarata. Shunda Abu Talha Nabiy alayhissalom huzurlariga kelib, islomni qabul qildi. Ummu Sulaym farzandi Anasga: "Ey Anas, o'rningdan tur va Abu Talhaga meni turmushga ber", dedi. Anas uni turmushga berdi va uning mahri islom bo'ldi. Shunday qilib, Ummu Sulaym Abu Talha roziyallohu anhudan biror tanga olmay islomga kirishini mahr o'rnida qabul qilib turmushga chiqdi. Tabaroniy Mu'jam al-Kabir asarida keltirishicha Sobit Banoni aytadi: "Ummu Sulaym kabi qiymatli mahr olgan ayolni eshitmadik. Uning mahri Abu Talhaning islomga kirishi bo'ldi." Abu Talha roziyallohu anhu Aqabada bay'at bergan 70 sahobiyning ichida ayoli Ummu Sulaym bilan birga edi. U Yasrib musulmonlariga boshliq etib tayinlangan 12 naqiblardan biridir. Abu Talha roziyallohu anhu va ayoli Ummu Sulaym xayr-saxovat, infoq ehsonda peshqadam oilalardan edi. Har doim payg'ambar alayhissalom va u zotning sahobiylariga mehmondorchilik uyushtirib berar, uylarida bor yeguliklarini ular bilan baham ko'rar edilar. Badr, Uhud va Hunayn kabi bir qancha janglarda ishtirok etgan Abu Talha roziyallohu anhu ayniqsa Uhud jangida katta jasorat ko'rsatgan. Shu kuni u teridan ishlangan qalqoni bilan payg'ambar alayhissalomni himoya qilgan. Shuningdek, Abu Talha roziyallohu anhuning mohir merganligi ham janglarda foyda bergan. Abu Talha roziyallohu anhu Rasul akramning eng yaqin sahobiylaridan biriga aylandi. U zotning islom rivoji yo'lidagi xizmatlarini payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ham munosib qadrlaganlar. Quyidagi hadisda ham bu hol yaqqol o'z ifodasini topgan. Imom Muslim Anas roziyallohu anhudan rivoyat qiladi: "Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hayit kuni hajda shaytonga tosh otdilar. Tuyalarni so'ydilar. So'ng qaytib keldilar. Sartarosh o'tirgan edi. U zot o'tirdilar. So'ngra sochlarining o'ng tarafini tutib turib, sartaroshga sochni ol dedilar. U o'sha tarafning sochini oldi. U zot o'zlariga yaqin turgan odamlarga bir tola, ikki tola qilib taqsimlab berdilar. Keyin ikkinchi tomonni ushlab turib, sartaroshga bu yog'ini ham ol dedilar. U o'sha tarafning sochini oldi. So'ng Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Abu Talha qani?" dedilar.
Abu Talha o'rnidan turdi. U zot sochning hammasini Abu Talhaga berdilar. Abu Talha roziyallohu anhu oyat va hadislarga juda e'tiborli inson edi. Bu haqda Anas ibn Malik roziyallohu anhu'dan shunday rivoyat qilinadi. Abu Talha madinalik ansoriylar ichida eng boy odam edi. Mol mulkining ichida Bayruha nomli bog' unga eng mahbubi edi. Bu bog' masjid ro'barasida joylashgan edi. Payg'ambar alayhissalom shu bog'qa borib, uning totli suvidan ichardilar. Suygan narsalaringizdan ehson qilmaguningizcha sira yaxshilikka, jannatga erisha olmaysizlar. Nimaniki ehson qilsangiz, albatta Alloh uni biluvchidir. Oli Imron surasi 92. oyati nozil bo'lganda Abu Talha: "Ey Allohning rasuli, Alloh o'zingiz suygan narsadan nafaqa qilmaguningizcha